ayt o'zimga, yuzlarimga qara ey do'st, beparvo bo'lma so'zimga, ko'zlarimga qara ey do'st. Ey do'st, ey do'st, ko'zlarimga qara ey do'st. Ey do'st, ey do'st, yuragimda yara ey do'st. Assalomu alaykum. Yana 2022-yilda sog' salomatlikda, tinch osoyishtalikda, mana shunday dilbar do'stlar davrasida siz azizlar bilan uchrashish baxti nasib etganidan benihoya mamnunmiz. An'anaga sodiqmiz. Dilkash lahzalarni sizga hadya etish harakatidamiz. Shams Tabriziy aytadilar: "Shunday qalb egalari borki, sen u yerda bo'lishing uchun joningni berishga da tayyor turasan." Demak, ana shunday benazir do'st, behad ulkan qalb egasi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Gulmira Shirinovaning bugun do'stlari davrasida dillashamiz. Bizdan uzoqlashmang. Gulmira Pajon, mumkinmi? Bugun ko'rsatuv siz haqingizda, shu joyda ham ijod zavqi bilan. Albatta. Kechimalar kechyapti ayni daqiqalarda. Hayajon albatta bor, bilmadim qanaqa kecharkan. Oldindan hech narsa deyolmayman, lekin hozir menda eng katta mas'uliyat mana shu qizlarim chiroyli raqs o'ynab berishini juda xohlar edim. O'zingizdan ham ko'proq baribir shogirdlar haqida xayol. Albatta. Bilan bizani 40 yillik do'stlik aloqasi bog'lab turibdi. 40 yildan buyon bizlar bir sinfda o'qiganmiz. Bitta oliygohda ta'lim oldik. O'sha men endi taqdir taqozosi bilan bitta ansamblda ish yuritdik, endi o'sha ansamblni boshqaryapti Navoxonasi, lekin do'stligimiz haligacha davom etyapti. Sirlar oshkor qilinadimi yo'qmi? Kadr ortidagi. Kadr ortidagi sirlar harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Mana ardog'imdagi insonlardan bittasi Gulmira. Ham shogirdim bo'ladi, ham hamkasbim bo'ladi, ham oilaviy do'stimiz, ham bir butun bir nima desam sizga, olam. Gulmira xon to'g'risida bizda ham gapimiz bor. Sirlar oshkor etiladimi? Siz so'rasiz etiladi. Har qanday holatda ham bosiq yondashadilar ishga. Talaba sifatida necha baho berasiz? Hozir boshidan aytib qo'ying. To'g'risi faqat ularga aytmang, 5 baho. 5.
Gulmira opa, hozir qizlar xirom aylashayotgan paytda hammani yuziga qarab turdimda, hamma rohat qilib o'sha jarayonni tomosha qilyapti. Chunki ayolni dardi, qalbidagi quvonchi, o'sha tuyg'ulari, kechinmalarini qizlaringiz ko'rsatib turibdi. Lekin siz shunaqa hayajonda, shunaqa holatda o'tirdingiz. Sizni ko'rib biz ham hayajonlandik. Bu kasbga sadoqatmi yo bo'lmasa Gulmira Shirinova hamisha do'stlari davrasida ham shunaqa holatda o'tiradimi? Navbahor Ashula va Raqsan Sabri raqqosalarning bir qismi bular. Joy kichkinalik sababli hammalarini chaqira olmadim. Bular umuman olganda har bitta raqsni birinchi sekundidan boshlab oxirgi sekundgacha bular o'ynasa hammalari bilan teng o'ynayman men. Ha, hayajonlanib o'tirasiz. Hayajonlanib tepa teng o'tirib. Bular uchun mas'uliyat his qilaman. Endi aytmoqchimizki, har gal shunaqa yuragingizni hovuchlab o'tirsangiz, bu salomatligingizga putur yetkazmaydimi degan bir savol Alisher akaga keyin beramiz. Bu birinchi sizga. Albatta, asablar ozgina charchaydi. Ba'zi bir paytda qizlarim shunaqa menga savol berishadi. Gulmira opa, shuncha repetitsiya qilamiz, konsertda nega o'tib ko'rmaysiz deyishadi. Men ba'zi bir paytda konsertda tomoshabin tomonga o'tib ko'rmayman. Chunki konsert bo'layotgan paytda juda ham mas'uliyatni yana ham his qilamanda. Grimyornida o'tiraman. Gulmira Shirinova tabiatan yuvosh, kamsuqum va o'ta mehnatkash. Bobosi mashhur bastakor Mirzajon Tillayev hamda onasi Gulzora opalar bugun uni taniqli raqqosa bo'lishiga sabab bo'lishgan. Chaqqon qiz, bir kun ko'changdan o'tsam, buxorcha raqslari bilan tanilgan. Oilali, 25 yoshida O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Bir donishmanddan so'rashgan ekanda, qalbingda kim yashaydi? Shunda donishmand inson aytgan ekan, hech kim. Nima uchun? Chunki qalbim shu qadar qimmatbaho joyki, insonlar uni arzonga sotib olishlarini xohlamayman. Haqiqatda qalb, ko'ngil bu Ka'baga mengzaladigan bir tabarruk muqaddas joy. O'ylaymizki, bugun aynan Gulmira Shirinovaning qalbiga yaqinlari, uning qalbini qimmatga sotib oladigan do'stlari yig'ilishgan desak qo'shlasizlarmi? Gulmira xon tug'ilganidan, yoshligidan musiqani eshitsa, raqsga tushib ketar edi. O'ynab, unga tushar edi. Dadamiz bastakor bo'lgan teatrda ishlagan, Andijon teatrida. Men ham havaskor bo'lganman, lekin shunaqa san'atni, raqs san'atini yaxshi ko'rganman-da. Qizimda paydo bo'lgan bu xohish, istakni bajo keltirib, xoreografiya bilim yurtiga o'qishga berdim. Juda ham xursandman. Mana o'z o'rnini topganidan bitta qizim. Lekin 10 tiga taqdim etdim. Mana ko'rdi. Niyatlarim amalga oshdi. Nega sizni raqqosa bo'lishingizni xohlashmagan uydagilar? Men maktabni bitirganimda yaxshi kumush medalga. Kumush medalga bitirganman. 17 yoshdan u xoreografiyaga olmas ekan. Bo'yim kichkina, qo'llarim kalta. Demak, e'tibor qaratiladi. Dadamlar teatrda ishlaganlar juda Andijon teatri mashhur bo'lgan davr bastakor o'zlari yaxshi. Qo'y bolam, biz buni nonini yedik, sen yema. Mayli, mana qizing san'atni yo'lini topdi, sen boshqa kasbni egalla deganida, men Toshkent davlat universitetiga o'qishga kirib, filolog bo'lib o'qishni bitirganman. Lekin madaniyat sohasini hamisha e'zozlab, Andijon shahrida madaniyat bo'limiga mudir bo'lib 10 yil ishladim va hozirgacha qizim nevaralarimga shu birinchi tanqidchi. Ustoz. Bugun sizga ustozlik maqomini nazarimizda nafaqat biz, balki ekran ortida bizni ko'rib turgan muxlislar ham berishadi. Bizga ham hamisha qiziq edi Gulmira Shirinovaning orqalarida kim bor ularni bu qadar ma'naviy qo'llab-quvvatlaydigan inson deb. Gulmira opa, dastlabki raqsingizni eslaysizmi va unda necha yoshda edingiz? Alisher Navoiy nomidagi san'at saroyida bir tanlov Andijondan shu Gulmira Shirinova hozir raqsga tushadilar deganini eshitganman-da. Keyin shundoq bo'ylari mana shundoq. Bo'ylari shundoq, bir qiz chiqib chiroyli o'ynagan-da.
Men aytganmanki Daryo Toshqin deyaptilar o'sha raqs nomi. Men Daryoyi Azim. Men o'yladimki shu ismda bor munojat o'ynaganmi, lekin harakatlari, munojat harakatlari bormidi? Men nimagadir munojat deb o'ylardim. Lekin Daryoyi Azim aka o'sha paytda Mukarrama Turg'unboyeva ham juda ham mashhur bo'lganlar. O'sha kostyumni kiyib chiqqan, xuddi Mukarrampani kostyumiga o'xshab, o'sha qora gipyur, boshlarida tilla qosh bor edi. Kichkina mana mana shunda bo'ylari, 5 yo 6 yoshda. Chiqib men aytganmanki, ha bu qiz raqqosa bo'ladi deb o'shanda aytuvdim. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda Gulmira opa undan ham avval boshlagan ekanlar. Bitta tarixga qaytaylik Gulmira opa. Onamlar Buxoro shahrida maktabgacha bo'lgan ta'lim bilim yurtida dars berganlar. Shu yerda balletmeyster Muazzam Omonova degan balletmeyster ishlardilar. Shular konkursga Toshkentga kelishgan bilim yurtlari aro. Mana shu konkursda oxirida boy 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 abrikashdim memori ana o'sha qismiga men buxorcha kiyimda buxorcha kiyim bosh qo'llarimda zang bilan chiqib o'ynardim juda 5-6 yosh edim adashmasam ana o'sha meni birinchi sahnaga chiqqan paytim bo'lgan shunda Buxoro o'sha bilim yurti menimcha birinchi o'rinlidi olgan qoyil demak dastlabki harakat dastlabki muvaffaqiyatlarni olib keldi keyin Andijonda maktabda o'qidingiz ha keyinchalik birinchi sinfda Andijonda o'qiy boshladim ana shu madaniyat saroyida Andijon polkasi ansambli bo'lardi u yerda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Abdug'afar aka Qodirov balletmeysterlik qilardilar mana shu ansamblda men yakkaxon raqqosa edim har kun ko'changdan o'tsam qo'shni qizlar kulishar pichir-pichir qilishib lablarini bo'lishar bolalikka yana qaytamiz Andijonda bolaligingiz o'tgani maktabda o'qigan paytda aytdingizki tadbirlarda ko'p qatnashardim darsdan kechikib qolsam ustozlardan qo'rqardim o'zingiz olib kirib qo'ying deb shunaqa tabiatan yuvosh qiz san'at olamida jarayonda qiynalmadimi kim unga yordam berdi hattoki darsga ham kech qolishga qo'rqardim agar biron bir konsertga borib kelib darsdan kech qolsam opalarimni yo onamlarni olib kirib qo'yinglar so'zga derdim bu mana shu bir tomondan menga judayam bir hayot davomim hayotim davomida judayam bir foyda keltirgan chunki har doim intizomni qattiq ushlaganman hozirgacha ham atrofimdagilardan mana shu intizomni so'rab talab qilib kelaman Andijon polkasida o'ynab yurgan paytlarimda u paytlarda endi mobil telefonlar bo'lmagan xat yozishardi menga xatlar kelardi siz xat yozishar ha siz mana shu raqqosa juda shirin qizsiz deb yozishardi yoshligimda siz bilan do'stlashsak bo'ladimi boshqacha qaramang bu bolalik haqida gap bo'lyapti hozir keyin xat yozishardim ko'pchilik bilan xatlar yozishardim dugona bo'lgisi keldi dugona ha albatta maktabda o'qib yurgan paytlarimda ham maktabni birinchi sinfdayoq butun maktab tanirdi chunki konsertlarda albatta bitta konsertda bitta nomer men maktab tadbirlarida ham o'ynar edim juda ko'p davlatlarga bordi mana Mukarrama Turg'unboyeva mukofotini birinchi darajali darajasiga ega bo'ldi va
25 yoshda xizmat ko'rsatgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini oldi. Men kursam bo'ldim. Biz o'qituvchi bo'lib, mana ko'p joyda ko'rmaganmiz, chet elga bormaganmiz. Qizim ko'rsin dunyoni deb hava niyat qilar edim. Mana shu niyatim amalga oshdi. Juda ko'p davlatlarga borib keldim. Sizni ham olib bordilarmi jarayonda? Hali yo'qmi? O'zlari ammo xursandman. Shu borib kelib, o'zbek san'atini dunyoga chiqarishda xizmatlari bor uchun hozirgacha xursandman. Rahmat. Gulmira opa, sizni Toshkentda azimga kelishingiz ham shunchaki bo'lmagan. Qo'rqmas Soatovichni nazarlariga tushgansiz. Bu san'at g'unchalari edimi? San'at g'unchalari respublika tanloviga ana shu Andijon polkasi ansambli bilan meni rahbarim Abdug'afor aka Qodirov olib kelganlar. Ana shunda shunaqa bir nima deydi, o'sha paytda tanlov bo'layotgan ekan, may oyi dedi. Xoreografiya bilim yurtida. Keyin avgust oyida telefon qildik. Telefon qabulxonaga-da. Qabulxonaga telefon qilsak, kirganlarni spiskasini ichida bor ekanman. Xo'yib. Bu ham onangizning duolarini ijobati va bu joyda siz 40 yillik qadrdon do'stingiz Sunnatilla Karimovni topdingiz desak, qanchalar to'g'ri bo'ladi? To'g'ri. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Xumor Ixtiyorova ham biz yoniga. Men buradan yo'qman. Mana shu 81-yil o'qishga kirgan bo'lsak, sinfimizda mana shu Gulmira xonam bor edilar. Gulmira imtiyozli qizil diplom bilan bitirgan xoreografiya bilim yurtini. A sizchi? Biz oddiy shu ko'k diplom olganmiz. Demak, o'sha paytda bilingan o'ziga xosliklari. O'sha paytda ham bilingan. Endi men sizga bitta sirni ochaman. Xumorini ham esda bo'lsa, bizda xalq sahna raqsi bo'ladi. O'qituvchimiz Belin Vladimirovich juda ham qattiq qo'l edilar darsga nima. Shunaqa bo'lardiki, hammang eslab qolgan har bir kombinatsiyani har bir ijodlandi edi. Sinfimizda nechta 24 ta odam bo'lsa, boshidan ketardilar jurnalda, hech kim ko'p go'xida bo'ladi-ku, boshqa raqslar, nimalar, yo repetitsiyalar ko'pchilik esda qolmasdi. Hamma kutib o'tirardi, qachon Gulmira Shirinovani familiyasi keladi. Hamma ikki olardi. Shidan keyin ketadigan familiyalar hammasi besh bo'lardi. Gulmira ko'rsatib qo'ygan bo'lardi. Biz Gulmir bilan o'qiganimizda bizani bo'yimiz sal kichkinaroq edi. Ikkolaringizni ham qatori. Lekin o'zbeklarda bor-ku bir maqol, kichkina demang bizani, bu yog'ini hamma biladi. Mana Gulmiraxon o'sha maqolni yorqin isboti bo'ldilar. Avvalo kuchlik raqqosa bo'ldi. Go'zal yor bo'ldilar. Chiroyli ona bo'ldilar bir uchta qiz. Endi hozir kuchlik rahbar bo'ldilar. Shu men uchun bu katta yorqin isbot bo'ldi-yu, lekin shuni tagida baribir katta suyanchiqlari bu onalarimiz, Gulzora opamlar, rahmat sizga Gulzora opamiz. Yoshligimizda eslaymiz, uylarga borar edik, deb mehmonga har doim bizani Gulzora opamiz shunaqa mehmon qilardilar, biz ketkimiz kelmas edi. Gulzora opam sog' bo'ling. Ona to'g'risida gapirish juda qiyin. Lekin siz yana bitta narsa aytmoqchiman. Gulmiraxon juda kuchli matematik. Matematik bu ham bor. Chunki biz endi darslarda kontrolni deymiz, imtihon sifatida. Nazorat darslarida. Biz har doim Gulmira bizga yozib bering, Gulmira bizga yozib bering, iltimos bizga. Mana manikini yozib bering derdim. Gulmira hammamizga yozib, o'zimga vaqtim yo'q, lekin bizga yo'q demasdilar. Yaxshi do'st. Hozirgacha yaxshi do'st. Men ham telefon qilib maslahatlarni so'rayman. O'sha paytlar xafa qilmaganmilar bir talabalikda bo'ladi-ku o'zaro. Nimadandir kelishmovchilik. Urushib, arazlashib qolishlar Xumor opa. Gulmira meni xafa qilmasdilar, men xafa qilar edim. Qana qilib, misol xafa qilar edim. Misol uchun. U bu endi keyingisi ko'rsatuvga chaqirsiz. Demak, keyingi ko'rsatuv uchun sirlar olib qo'yiladi. Shunaqa. Rahmat kattakon. Gulmira opani haqiqatda do'stlari juda ham ko'p ekanda, Andijondagi maktabda o'qiganman dedingiz, ha? Sinfdoshlaringizdan kimlarni eslaysiz hozir? Sinfdoshlarimda. Eng yaqinlari, hozir ham munosabatlar bor. Gulandom bor edi, yaqin dugonam. Manzuraxon bor edi. Nega taklif qilmadingiz ularni? Ayadingizmi? Endi uzoq yo'lda baribir, hozirgi sharoitda kelisha oladimi? Lekin ular 6 dan beri kelib, sizni ko'rish uchun kutib o'tirishibdi. Kutib olamiz. Thank you.
hozir mana necha yildan ko'rishyapmiz. Necha yilda ko'rishdingizlar? 40 yildan ko'p. 40 yildan o'shdilar. Bolaligingizni ko'rganday bo'ldingizmi? Ha, albatta, albatta. Nimalar xayolingizdan kechyapti ayni daqiqalarda har uchovlaringizni? Bularni partani bu yog'iga o'tkazib raqs o'rgatardim. O'shanda ham. Tadbirlarda. Keyin biron nima kiysa, albatta menga ham oldirardi. O'sha kiyimdan, ha? O'sha kiyimdan mana onajonisiga yo'q. Oyjon, bunga ham olsangiz, menga ham oling. Oyog'imizga nima kiysak, bir xil kiyardik. Qimmatga tushsa-chi? U farqi yo'q edi. Farqi yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Formamiz ham bir xil bo'lishi kerak, fartugimiz ham, lentamiz ham, tuflimiz ham. Rost, maktabda qanaqa o'qiganlar? Tadbirma-tadbir yurganlar. Haqiqatlarni gapiring bugun. Yo'q, 5 ga o'qiganmiz. 5 ga o'qigan allochilar qatori deydik. Ha, Gulandam mendan kuchliroq edi. Menga yordam beradi. Yo'q, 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 yo'q. Kim? Albatta, bu yoq. Bilganmisiz o'shanda raqqosa bo'lishlarini? Bilganmisizlar? O'shanda ko'proq gapirib bering. Bilganmiz, bilganmiz. Talanti bor edi. Ha. Talanti bor edi. Ichidan chiqar edi-da. Masalan, raqs o'rgatish oson emas-u. Biz endi qarab turardik, raqsni bilgan baribir kuchliroq-da. Raqqosa bo'lingiz kelganmisizmi ha? Kelgan. A nega bo'lmadingiz? Sizda ham imkoniyat bo'lgan. Biz uyimizdagilar ruxsat bermagan. Endaligi u paytda nima deydi? Kim biladi endi san'atkor bor oilamizda. Aha, Gulzira aka. Aha. Qichon teatrida ishlagan sozanda. Ha, esladingiz? Ha, juda ham. Munojat Yo'lchiyevaning jiyanlari bo'ladi bular. Demak, chiroyli oilasi juda ham san'atni yaxshi ko'radi. Ha. Juda ham. Lekin qizini san'atkor qilmasdan boshqa kasbga yo'lladi. Matematika yo'lida. Matematika yo'lida ketdilar, ya. Ha, demak, Gulmira aka ham bejiz matematikani yaxshi ko'rmagan ekanlar-da, dugonalaridan o'tgan ekan. Qo'shiqlar ham aytib turganmisiz? Siz qo'shiq aytib raqsida Gulmira Sherinova. Yo, ham ashular aytardik billar, ham bunga raqsga tushardik. Ha, do'stlar davrasida yillar davomida aytilmagan sirlar oshkor bo'lyapti. Eng samimiy va rost so'zlar faqat do'stlar davrasida. Hozir Gulmira xonim Sherinova hamda Gulandom xonim opalar ijrolarida maxsus qo'shiq yangraydi do'stlar uchun. Marhamat. Bolalikni eslaymiz. Yo'q. Debyut bo'lsin, debyut. O'zbekiston Gulzor. O'sha aytib olding. Mana raqsida raqqosalar tayyor bo'lib turishibdi. Marhamat. Boricha bitta kuplet. Boricha. Gulzor. Har shahri lolazor. Qanday go'zal bu bog'lar. Keling mehmonlar, qanday go'zal bu bog'lar. Keling mehmonlar. Jon, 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 jonim O'zbekiston. Jon, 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 jonim senga qurbon. Keldi bahor o'ynang, baxtli zamon kuylang. Keling do'stlar, mehmonlar. Keldi bahor o'ynang, baxtli zamon kuylang. Keling do'stlar, mehmonlar. Yashang, yashanglar. Mana qo'shiq aytish yo'q qoldi shekilli. Qo'shiq aytish, aytib bir nima esimga tushdi. Yangi xoreografiya bilim yurtini bitirib kelganimda bizni Shodlik ashula va raqs ansamblida O'zbekiston xalq artisti Gulshod Otaboyeva ishlardilar. Har kuni stanokni oldida klassikadan oldin fortepiano oldiga kelib meni podpevka qildirardi. Sen ashula aytishing kerak derdilarda. Yo'q, men raqsga tushaman desam, yo'q, men seni laparchi qilaman. Ham ashula aytasan, ham o'yinga tushasan derdilarda. Mana iste'dodingiz bugun namoyon bo'ldi. Agar xonanda bo'lganingizda ham ko'plarni nonini yarimta qilishingiz tayin ekan. Qo'lingizdagi surat qanaqa surat? Shuni ko'rsating. Shu uchalamiz tushgan bolalikdagi rasmlar. Qoyil topib keldingiz. Albom dedi bu. Chiqara olmadim, albomni qirqib keldim da. Demak, orqasida va butun sinfdoshlar. Shunda ham shu o'qituvchilarimiz. Qayerda bo'lishmasin, alqaydigan, yuragingizga yaqin do'stlaringiz shunaqa hayotda ko'p bo'lsin. Luqmon hakimdan so'rashibdi-da, nega er bilan xotinni kaft bilan ko'zga mengzashadi? Shunda ular aytgan ekan, agarki kaftga zarar yetsa,
ko'zdan tirqirab yosh oqadi. O'sha yoshni kaft bilan artamiz. Er bilan xotin o'sha tirnoq bilan et bo'lsa, hayotda ko'p narsaga erishadi. Bizning bilishimizcha Gulmira Shirinova bu borada ham juda ham omadli. Televideniyada tasvirga olish jarayonida bir rejissyor yigit kelib, eshikni taqillatib, aynan Gulmira Shirinova bilan tanishmoqni orzulaydi. To'y qachon deb so'raydi. Bu yoqqa qanaqa bo'ldi keyin? Gulmira opa. Yo, yigitni o'zlari aytsinlarmi? Mayli, agar xohlasa. Alisher aka, qanaqa bo'lgan edi? Davomi? Endi o'sha paytda haqiqatan ham mayinda televideniyaga yangi kelgan rejissyorman. Gulmirani, Xumorani, Rano Zakirovalarni yaxshi bilardim, qaysi ma'noda. Bular hali ko'chalarda afishalar bo'lardi-da. Shodlik ansamblini konserti yoki yana konsertlarni ko'rib, shu yerda ularning familiyalari afishalarda katta-katta qilib yozilib turardi-da. Keyin men o'sha konsertlarni ko'rib borardim, hech xayolimga ham kelmagan. Lekin u gapni qanaqa qilib gapirib o'rganimni to'g'risini aytsam, o'zim ham bilmayman, san'at arbobi. Bahodir aka yo'ldoshib bitta gaplari bor-da. Bahodir aka aytadilarki, har bir inson dunyoga kelgandan keyin yaratganni o'zi o'sha insonga ozgina talant berar ekan. Ozgina ko'p emas. Kasbga sidqi dildan xizmat qilgan bo'ldi dedilar. Mana shu yerda o'tirgan mana shu ham singillarimiz, mana ustozlarimiz, Narzina aka, mana Shuhrat aka, mana bular hammalari haqiqatan ham shu kasbga xizmat qilishdi-da. Kasbga xizmat qilishdi. Mavzudan qochyapmiz, muhabbat haqida. Keyin bahona qilib tanishdingiz, raqs syomka tasvirga olmoqchi bo'ldingiz, aynan Gulmira Shirinovani ko'rsatuvga taklif qilish niyati bilan keldingiz. Davomi qanaqa bo'ldi? Taklif qila oldingizmi? Taklif qila oldim. Gulmirani professional nuqtai nazari menga birinchi ta'sir qilgan narsa, ha. Rano Gulmira Olima, keyin bularning dugonasi bor, Yoqub, Olima Yoqub va juda chiroyli o'ynardilar. Bu narsa birinchi darajada turmagan, professionalizm turgan birinchi darajada. Men keyin turmush qurar ekanman, unaqa u uchun qilmaganman bu ishni. Haqiqatan ham bularga professional nazar bilan ko'z tashaganim. Endi bu yog'i taqdir shunday bo'lib ketdi va men bundan taqdirimga behisob Allohdan yaratganga faqat shukrlar aytaman. Rahmat, rahmat. Gulmira Shirinova nafaqat onalariga, qaynonalariga ham ana o'shanday muhabbatni ko'rsata oladigan kelinlardan. Alisher aka, bu fikrga qanchalar qo'shilasiz? Men albatta qo'shilaman, nimaga qo'shilmas ekanman. Bilasizmi, o'zi ham san'atni, ham oilani yurg'izish bu juda ham katta muammo. Uni ochig'ini aytish kerak. Men o'zimni onam afsus bugun kela olmadilar, toblari yo'qroq, lekin mana qaynona onam o'tirib turishdi. Bularning xizmatlari juda katta. Juda katta. Biz hozirgi shu holatda yurishimizga bularning xizmatlari juda ham katta. Aytishadiki, muhabbat bu shifodir. Muhabbat bu kuchdir va yana muhabbat o'zgarishning muhridir. Agarki atrofingda mana shunday mehrli, muhabbatli do'stlaring bo'lmasa, hayotda hech narsaga erisha olmaysan. Narziddin Shermatov mana Nurxon opa, hattoki shogirdlar ham bugun sizga yo'lchi yulduz. Bugungi erishayotgan muvaffaqiyatlaringizda ularni ham xizmatlari juda katta desak xato qilmagan bo'lamiz. O'sha paytda Shodlik ansambliga kelishgan bular. Olima bilan kelishgandi. Olima nimagadir Olima Bahor ansamblida qolgan, Gulmira bizga qolgan. Endi mamda orqamara. Gulmira pani Bahorga olishmagan. To'g'ri. Olishmagan. Hozir men aytaman sababini. Ayting buni ham. Bu yerda keyin endi mamda baribir o'zaro gap bo'ladi-yu. Endi nimasida endi katta qizlar nimaga olishdi? Bo'yi kichkina. Mamda gaplardi. Endi men o'sha oldinda masal bilaman, to'xtaylar dedim. Hali bu qizlarga hammalariga ko'rsatib qo'yadi deb mana shu gaplarni ularga aytgandim. Ana men bu bilan nima demoqchiman? Vaqti soati keldi mana. Ansamblda ishlandi, ulg'aydi, ko'p ustozlarni ko'rdim. Mening ham birinchi raqsim baletmeyster sifatida. Qaysi raqs qo'ydingiz? Olayli degan.
Olaylı. Olaylı degan. Ommaviy raqs edi, yakki joyiga Gulmira. O'rtada men o'ynardim. O'rtada Gulmira o'ynardi. Qiynamadilarmi? Hatto o'sha paytda ham yordam berdi. Men qaytaga man ikkilanib nima qilardim. Do'st sifatida qiyin paytda yoningizda turib biladilarmi? Doim turgan, doim turgan. Shunda paytlar bo'lganki, ishsiz qolganman. Umuman ishlamaganman hech qayerda. Shunda Gulmira bir paytlar nimada o'sha shodlik ansamblida badiiy rahbar bo'lib, bosh maktabimizda bo'lib ishlardi. Telefon qilib menga Narzin aka keling ansamblga. O'zingiz sizni joyingiz bu yer. Mana shunda nima qilib bolalar bilan ishlamam, do nima qilayman bir nima deb o'shanaqa nimalar bo'lganda o'sha ko'chada qolib kelgan paytlarimda men haligacha gapiraman. Lekin injoqliklar ham bor. Ha, ana shu joyni ayting. Shu joyni ayting. Men juda ham bunday olib qarasa joy nima emas. Injoqliklari bor. Mana shu nimalarda raqs sahnalashtirishda nima qilganda mana bu kuzataman. O'zlari ham tinchimaydilar, boshqalarni ham qo'ymaydilar. O'zi ham tinchmaydi, boshqalarni ham tinchmaydi, lekin men qoyil qolaman. Jahlingiz chiqadimi? Shogirdsiz o'tiring jim deb. Yo'q, endi jahlim chiqmasa ham rahmim keladi. Aytaman, bularga haykal qo'yish kerak demadi. 20 yildan oshiq birga ishlagan bo'lsam, sahnada birga raqqasalikdan boshlagan bo'lsam, mana Xudoga shukr bugungi kunda qo'limdan kelgancha izlariga erib, raqslarni ham o'rganishga harakat qilyapman. Shu nima deydi, injiq qilsalar ham shu to'g'ri ekan-da, o'sha vaqtida tushuma. Siz meni yomon ko'rasiz, menga urishaverasiz, menga baqiraverasiz derdim-da, ishlaganda xafa bo'lardim-da, to'g'risi keyin vaqt o'tgandan keyin shu narsalar to'g'riligini sezib, nima deydi, baribir intilasiz-da, talabchan insonlar ayamaydilar. Ayamaydilar. Gal kelsa, ko'rishlari o'xshamaydi. Yo'q, ayamaydilar. Gal kelsa, to'g'ri tochni yurakka sanchib yurakka sanchib aytadilarki, i o'sha narsa to'g'ri bo'ladi. Ha, qaytarilmasin. O'sha narsa qaytarilmaydiki, o'zingizga savoq olasiz o'sha narsadan. Lekin yo'llarini biladi. Qo'pol ma'noda aytilmaydilar, to'g'ri chiroyligina ma'noda aytiladi, lekin yurakdan teshib o'tib ketadi. Rahmat. Raqs olamida Nurxon opa shunaqa san'atki, halollikni yaxshi ko'radi-da, ko'zlarda ichki tuyg'ular, qo'llardagi nozik harakatlarda o'sha nafosat, nazokat beriladi. Gulmira Shirinova ham oilada, ham ijodda hamisha baqamti yashashga harakat qilgan raqqosalardan 31 yoshda oliy dargohni tugatdingiz-a? Yo'q, aynan 31 yoshda o'qishga kirdingiz. O'qishga kirdim, sirtqi bo'lim ochildi va hozir ham siz talabasiz, demak. Magistratura talabasi. Endilikda. Qoyil. Talabangizga ustoz necha baho qo'yasiz? Do'st sifatida avvalo, keyin talaba sifatida. Haqiqatlarni oshkor qilaman deb kelgansiz lekin. Ha, yo'q, to'g'ri. Endi do'st sifatida 5 baho beramiz. Talaba sifatida ekzaminga kelamiz, ekzaminda bahosini qo'yamiz, deng. Ha, o'shanda aytasiz. Ha, albatta. Bu bakalavriatni bitirib, keyin men xursand bo'lgan joyim maktabga, o'sha qa maktabga o'qituvchi bo'lib kelgan. Raqs, o'zbek raqsi bo'yicha o'qituvchi bo'lib kelgan. I adashmaganimizda shu juda yaxshi o'qituvchi ham bo'lib ketdi. Nobahor ansamblini o'zlari tashkil qilib, o'zlarini o'quvchilarini hammasini olganlar. Ha, hozir men bu qizlar o'zlarini o'quvchilari. O'zlarini o'quvchilari va ularni shogirdlari, ular bilan birga ishlagan yaxshi ustozlarimiz bor. Mana Nigina Farhadovna. Endi ustoz ba'zan darslarni ham qoldiradilarmi? Endi oila, qaynonalik maqomi bor bularda. Bular u paytda qoldirmaydi, lekin mana sababli bo'ladi, lekin men buni ham nima deydi, qo'llab-quvvatlayman, nima deydi, o'sha tadbirlarda qizlarimiz ham, talabalarimiz ham birga qatnashadi, ular ham shularni maktabini oladi. Ular o'sha sahnaga chiqib, o'sha sahnadagi amaliyotni o'rganadi. Bu bizga yaxshi. Magistraturada o'qiyaptilar. Xudo xolasa magistraturani bitirgandan keyin ham ansamblni o'zlarining jamoasi rahbari bo'ladilar, ham akademiyada ham dars beradilar. Rahmat. Rahmat kattakon. Shogird bilan ustoz do'st bo'lishi mumkinmi? Qizlar? Qattiq qo'l rahbarlar ansamblda. Har bir qizni ko'ngliga individual yo'l topa oladilar. Hamisha. Har bitta qiz bilan ham ona sifatida, ham ustoz sifatida munosabatda bo'la oladilar. Hamma dardlaringizni hamisha ayta olasizmi? Oilada har xil holat bo'lishi mumkin. Gulmira opaga ayta olaman. Bir kun ularni o'rinlariga o'zingizni qo'yib ko'rish xohlarmidingiz? Yo'q.
Nega? Chunki juda ham qiyin ularni o'rinlarida bo'lish, shuncha qizni, shuncha inson bilan muloqot qilish, hammani hamma bilan birga turganda o'sha yerda ham rahbarlik qilib ham dugona bo'la oladilar. Hamma sirlarimizni bemalol ayta olamiz deb esa Gulmira opaga. Lekin to'g'ri tushunib, to'g'ri yo'l ko'rsatadilar har doim. Lekin unaqa kuch topa olmaysiz. O'sha uchun o'rinlarda bo'lgingiz kelmaydi. Unaqa kuch topish qiyin deb o'ylayman. Bizaga nafaqat raqs sirlarini o'rgatadilar, bizaga tarbiya ham beradilar. Juda ham katta tarbiyani Gulmirapadan olamiz, chunki biz uydagilarimiz ko'pi viloyatda turishadi. Biz bu yerda ko'pimiz, ko'p qismi qizlar. Onangiz ekanlarda? O'sha akademiyada yotoqxonada turamiz. Shuning uchun ko'proq kunimiz ham Gulmira opa bilan o'tadi, ham tarbiyani ham bulardan ko'proq olamiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Kuni kelib ustozga o'xshagan haqiqiy san'at fidoyisi bo'lish saodati sizga ham nasib etsin. Gulmira opa aytayapsiz, san'atkorning hayoti juda ham mashaqqatli. Sahnada faqat go'zal kiyimda, go'zal grimda ko'radi tomoshabin. Lekin shunaqa mashaqqatli ishni farzandingizga ham ravo ko'ribsizlar. Endi ba'zi bir odamlar mana shu kasbda qiyinchiliklarini ko'rib, yo'q, men farzandim bu sohada bo'lmasin deydi. Menda unaqa fikr bo'lmagan. Aynan katta qizim Dilaramxon, u tug'ilgandayoq, bilasizmi, tug'ilgandayoq deya olmayman, lekin 1.5 yashar, 2 yasharligida metroga olib chiqsam, metroni uv etgan musiqasiga ham hammani o'ziga qaratib menga tushar edi. Kalyaskada bozorlarga olib borsam ham bozorda haligi musiqa ko'p qo'yishadiki, birdan ko'zini musiqaga ochardida o'yinga tushib hammani o'ziga qaratardi. O'sha paytdanoq bu qanaqadir raqsga bo'lgan shu muhabbatni shu qondan o'tganmi, shuni o'shandan o'zi sezganmizda. Keyin o'ziga shundoq qo'yib berganman. Shunaqa raqqosa bo'lasan ham demaganman. Keyin bir o'shandan beri o'sha raqs olamida bugun ular ham siz bilan baravar muvaffaqiyatlarga erishib kelyaptilar, oila qurdilar, taklif qilgan edik, lekin kela olmadilar. Onam menga nisbatan juda ham qattiq qo'llar va shu qattiq qo'llarligi uchun mana shu kungacha meni barcha qilgan mehnatlarim va shu mehnatlar orqali topgan yaxshiliklarim va yutuqlarimga barisiga onam sababchi bo'ladi. Agar mana shu qattiq qo'lliklari bo'lmaganda, menimcha men shu darajaga yetib kela olmasdim. Men onamni sabrligiga juda ham qoyil qolaman va men shu jihatlaridan ozgina bo'lsa ham o'rgangim keladi. Oilada ona sifatida hech qachon men farzand bo'lib baho bera olmayman, chunki barcha farzand uchun o'zini onasi dunyodagi eng zo'r inson. Shuning uchun biz faqat baho emas, faqat biz ularni yaxshi ko'rishimiz mumkin va albatta yaxshi ko'rishimizni har doim ham ayta olmaymiz. Negaki bu hissiyot barchamizni ichimizni tub-tubimizda joylashgan va buni biz faqat amalda ishlarimiz orqali ko'rsata olishimiz mumkin. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Eng yaqin men va buvisi. Buvi jonisi katta qilganlar. Hamma mana shu onam tufayli qancha mana shu yutuqqa erishgan bo'lsam umrim davomida faqat onajonim tufayli. Chunki rahmat. Men bizi ish grafikimiz o'zingiz bilasiz, har xil. Kechasi 10 ham, kechasi 11 ham kelamiz. Men bilamanki, bolalarim bog'chaga borib qaytib kelgan. Issiq ovqat yonida bor. Hozirgacha. Hozirgacha. Hozirgacha shunchalik pazandalarki, boshqalarning ovqatini yeydilar. Juda ham o'zlari xohlab, o'zlari juda ham chirin ovqat pishiradilar. Men
o'zim sezmas ekanman-da, endi yosh bola bo'lganman, hammani uyida shunaqa ovqat pishadi deb o'ylayotgansiz-da. Keyinchalik katta bo'lganimda uyimizga kim kelgan mehmon bo'lsa, har doim ta'kidlarda voy, oyizlar zo'r shavla qiluvdilar, oyizlar zo'r moshkichiri qiluvdilar deb aytsalar hayron bo'lardim-da. Bir unaqa sho'rvani uyda ichmaganmiz deb qo'llarini doim hamma maqtaydi pazandalar juda ham. Albatta har doim nimaki bo'lsa hamma sharoit yaratib berganlar menga. Rahmat, rahmat. Avvalambor oyim sababchi deyapsiz. Ularning umrlari uzoq bo'lsin. Shu munosabat bilan oyizlarni men o'zim tabriklamoqchiman. Rahmat. İlham İbrahim ham kelmoqchi edilar, tadbirlari bois kela olmadilar, lekin maxsus lavha yuborganlar. Siz bilan hamkorlik to'g'risida agar mumkin bo'lsa ko'ramiz, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Gulmira haqida gapirsam, eng birinchi o'rinda u qiz yaxshi oilada, yaxshi insonlarda farzandi bo'lib tug'ilib katta bo'lgan. Men bular ota-onalarini juda ham yaxshi bilaman. Ular bilan o'sha 1994 yillardan boshlab birga hamjihatda ishlaganmiz. Biz san'atda haligi odob maktabi, san'atkorda odob maktabi degan ajoyib tushuncha bor, ustozlarimizdan qolgan, eshitib kelganmiz. Shunda san'atkorlarda eng birinchi o'rinda uni san'atidan ham oldin uni odobiga qaraladi. Gulmiraxon, singlimiz xuddi mana shunaqangi san'at maktabida katta bo'lib, tug'ilib katta bo'lgan raqqosalardan biri. Mana undan keyin mana ko'p televiziyada juda ham ko'p yaxshi nomerlar qildik. Konsertlarimizda qatnashdi. Undan keyin mana baletmeyster degan maqomga ega bo'lishdi. O'sha ular ham o'sha ko'p raqslar qo'yishdi. O'ziga xoslik bor ularda. Yana bitta zo'r tomoni borki, mana misol o'sha ko'p baletmeyster nima deydi, qo'shiqchilar bilan ishlashganda baletmeyster o'zini fikrini qilib, yo'q, mana raqsdagi nima kiyimlar, kostyumlar bunaqa bo'ladi deb o'zinikini o'tkazadigan bilar bor, baletmeysterlar bor. Lekin bular mana misol men bilan juda ko'p narsada qo'shiqlarni masiga qarab maslahatlashardilar. Unda kostyum qilsangiz, men fikrim, unda kostyum qo'ysa bo'larmikin desam, juda ham zo'r. Siz hali kostyumni ham yaxshi bilar ekansiz. Deb ajoyib bir shunaqa fikrlar bildirardi. Gulmira haqiqatdan ham katta tadbirlarda katta raqslarni sahnalashtirdi. Men uni ko'raman, kuzataman, lekin o'zi bilmaydi. Lekin men yozib qo'yaman. Aytamanki, mana qaray, Zarina xon bilan ishlaydilar, yana Charoz bilan, yana boshqa baletmeysterlar, rahbarlar bilan ishlaydi. Lekin hali men orqadan hech qanaqa yomon gap eshitganim yo'q-da. Ozgina san'atkorlar, baletmeysterlar sal noto'g'ri qadam bossa, u butun O'zbekiston emas, butun dunyoga tarqaladigan nimasi bor-da. Gulmiraxon orqasida har doim yaxshi nimalar, yaxshi istaklar bor. Bir ko'rsatuv bo'lib qolishini istayman. Do'stlik abadiy bo'lsin. Do'stlik bilan baribir odam yashaydi.
do'stligimiz abadiy bo'lsin, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Davom etaversin. Mening ham fikrim juda ham ijobiy, Maxumoraxonni gaplariga qo'shilaman, chunki biza do'stligini nima uchun do'stlik haqida gapirib, biza Gulmiraning haqiqiy sinfdoshlari biza. Biza mana shu xoreografiya bilim yurtida ustozlardan saboq olganmiz. Bitta qizimiz shu darajaga yetganidan xursandman. Necha yilga ko'rishmaganimizni mana hozir ko'rishdik. Bu oson emas. Juda sog'ingan. Juda sog'ingan. Bunda aytilmagan gaplar qolmadimi? Dunyonam juda ham yaxshi inson. Ochiq ko'ngil, bunaqaligi 200lamachiligi yo'q. O'ylab turgan narsasini tashqariga chiqaradi. Nima deydi? Ko'ngli ochiq inson. Haqiqatda hozirgi mana ko'rsatuvda aytilgan gaplarda hammasiga qo'shilaman. Bundan da ortiq inson bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Yo'q, hech ham afsuslanmadim. Rahmat. Gulmirani bir paytlar shu hatto do'stligi saroyida konsert paytida yig'lab o'tirganini ko'rganman-da sahna ortida. Nimaga yig'rayapsiz Gulmira desa, narsaga nima qiling? Bo'yim kichkina bo'lsa, yakka raqs berishmasa, endi kelgan payti edi, dedi. Zor-zor yig'ildi. Hali to'xtang Gulmira, hali shunda buyuk bir raqqosa bo'lasizki, bir zo'r raqqosa bo'lasizki, o'zingiz ham bilmay qolasiz. Siz nima qilmang, hozir bu hammasi o'tib ketadigan narsalar deb, mana bularning orqasida hammasi mehnat turibdi. Mana mehnat qildi, mashaqqatni ko'rdi, sahnaning changini yutdi. Nima qildi? Mana shu darajaga yetdi. Bir Hozir bu gap kishiga, ayol kishiga, bir o'zbek ayoliga bor qismatni Alloh taolo shu Gulmiraga bergan. Haligacha hayajonim oshib toshib yotibdi. Juda ham baxtiyorman. Demak, mana shu hayotda ozgina bo'lsa-da kamtarona mehnatlarim shunchalik ko'pchilikka bir qanchalar oziqa bergan bo'lsa, kimgadir yordam bergan bo'lsam, demak, hayotda bekorga yashamayapmiz ekan. Yo'q, hamma joyi yoqdi. Ayniqsa Nozimaxon qilgan surpriz yoshligimdan keyin 40 yil avval ko'rgan sinfdoshlarim kelishi menga juda ham bir boshim osmonga yetdi ularni ko'rib bir moziga qaytdim, yoshligimga qaytdim. Juda baxtiyorman. Katta rahmat sizlarga.